Tunnellar va metropolitenlarni loyihalash va qurish fani umumkasbiy fanlar blokiga kiritilgan kurs hisoblanib, 3-chi va 4-chi semestrlarda o'qitilishi ko'zda tutilgan. Tunnellar va metropolitenlarni loyihalash va qurish fani ushbu ta'lim sohasi yo'nalishi bosqichida o'qitiladi va talabalar tomonidan olingan bilimlar ularga ishlab chiqarishdagi faoliyati uchun zamin bo'lib, amaliyotda tatbiq etish uchun xizmat qiladi. Ushbu fan o'z ichiga geodeziya, markshidriya va tunnel qurish bo'limlarini mujassamlashtiradi. Hamda talabalarni transport tunnellari va metropoliten inshootlarini loyihalash va qurilishida tatbiq etiladigan geodezik markshidrlik ishlash ta'minotini va mahalliy traditsion zamonaviy geodezik markshidrlik asboblari qo'llanilishini nazariy va amaliy bilimlar bilan shakllantiradi. Fanni o'qitishdan maqsad talabalarga transport tunnellari va metropoliten inshootlarini loyihalash va qurishda bajariladigan geodezik markshidrlik ishlar ta'minoti bajarilishi haqida puxta bilim olish hamda amalda tatbiq etilishini o'rgatishdan iborat. Talabalarga tunnellar va metropolitenlarni loyihalash va qurish fanini o'zlashtirishlari uchun o'qitishning ilg'or va zamonaviy usullaridan foydalanish, yangi informatsion pedagogik texnologiyalarni tatbiq qilish, darslik, o'quv va uslubiy qo'llanmalar, ma'ruza matnlari, elektron materiallar, virtual stendlar hamda kafedra filiallari, ishlab chiqarish va ilmiy tekshirish loyiha institutlaridagi texnik va loyiha materiallaridan foydalanish muhim ahamiyatga egadir. Ma'ruza va laboratoriya mashg'ulotlarini olib borishda ilg'or pedagogik texnologiyalardan foydalaniladi. Fanning vazifasi bilim va ko'nikmalarni quyidagi yo'nalishlar bo'yicha shakllantirishdan iborat. O'zbekiston Respublikasi hududidagi transport tunnellari va Toshkent metropoliteni inshootlarini qurilish jarayonlaridagi geodezik markshederlik ishlar bilan tanishish hamda zamonaviy priborlar yordamida amalga oshirilishi o'rganiladi. Talabalarning bakalavr yo'nalishi bo'yicha bilim, ko'nikma va malakalariga quyidagi talablar qo'yiladi. Tunnellar va metropolitenlar haqida umumiy ma'lumotlar haqida tasavvurga ega bo'lishi, transport tunnellari va uning geometrik elementlarini hisoblash hamda loyihalash qoidalari, tunnel trassasi geometrik elementlarini loyihadan joyga ko'chirish usullarini bilishi va ulardan foydalana olishi, cho'yan tubing, temir-beton tubing va temir-beton blokli tunnel obdelkalarining elliptik holatini o'lchash usullarini o'zlashtirishi, metropoliten stansiyalarini ochiq va yopiq usullarda qurish va bezashda markshederlik ishlarini puxta bilishi ko'nikmalariga ega bo'lishi kerak. Toshkent davlat transport universitetining ko'priklar va tunnellar kafedrasi tunnellar va metropolitenlarni loyihalash va qurish fani bo'yicha ham nazariy ham amaliy yetarlicha o'quv moddiy ta'minotga egadir.